mashina chiroqlarini ohangga moslab o'ynatish va yo signal berish klassik raqs o'rnini egallamoqda. Pandemiya davrida sevgan xonandangizning konsertiga avtoulovda borish odatiy holga aylanishi mumkin. K-pop vatani bo'lmish Koreyada bekor qilingan konsertlar zararini qoplashning yangicha yo'llarini o'ylab topishmoqda. Ayni masalada ko'plar bosh qotirdi. Jumladan, bugunning eng yirik fenomeni sanalgan BTS guruhi. 2019-yil guruh uchun juda muvaffaqiyatli kechgandi. BTS'ning Seuldagi 3-tagina konserti 813 million dollarga tushgan. Bu Koreyadagi o'rtacha biznes shirkatining yillik savdosidan 6 marta ko'p degani. Bir konsertda aylanadigan pul balki oddiy odam uchun tasavvur qilib bo'lmaydigan mablag'dir. Ammo konsertlarga bunaqa yirik mablag' sarflangani bilan Koreyaning ko'ngil ocharlikka ixtisoslangan shirkatlari dunyo bo'lib ijodiy safarlardan foyda ko'rishga muvaffaq bo'lishdi. Lekin endilikda safarlar qoldirilgan, foyda yo'q va ular inqirozda. If it weren't for COVID-19. Agar COVID-19 bo'lmaganida BTS guruhi jahon bo'ylab safarda bo'lardi. Muxlislar davrasida dunyo bo'ylab konsertlar berishardi. Ammo pandemiya tufayli bu rejalar qachon amalga oshishi ma'lum emas. If that's going to happen in the near future. Konsertlarning bekor qilinishi turizm va turfa do'konlar savdosiga ham qattiq ta'sir qildi. Odamlar bunday tadbirlarga bormay qo'yishdi. Maxsus sovg'alar do'konlarida esa savdo o'ldi. HSK haqiqiy muxlis. U BTS ning dunyo bo'ylab konsert gastrollariga chiptalar xarid qilgandi. Har bir konsert hayotimizda o'chmas iz qoldiradi. BTS ning Wembley stadionidagi konserti umrimning eng yorug' lahzalaridan biri edi. Men ularning esdalik sovg'alarini sotib olganimdan behad mamnunman. Osiyoning ananador va 4-chi yirik iqtisodi sanalgan bu mamlakat Samsung vatanidir. Pandemiyadan bu shirkat ham qattiq iqtisodiy zarba oldi. Taxmin qilish mushkul, ammo bu yil iqtisod 0.7%ga qisqaradi. Bu Koreya iqtisodida 10.5 milliard dollar yo'qotish degani. Ayni raqam Koreya harbiy byudjetining 1/3 qismidir. Tengqurlar va do'stlar davrasida musiqadan zavq olish davri hozircha yakunlangandik. K-pop yangicha usullar bilan tajribalarini boshlab yuborgan. Va hamma ushbu sohani odamlarga yanada yoqadigan va foyda keltiradigan qilish uchun harakat qilmoqda.